Assalomu alaykum barchaga akalar. Mana shu hozir endi ekskavatorda Alp Motors'da motorollarni muraviylarga yuklab perevalda turibmiz. Perevalda turgan joyida hozir 3 tonna ko'tarishini mana sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Videoda umuman o'tkizmasdan ko'rsalaring va mana bu rulliga hamma so'lagani bunisi bo'lsa rulsizi mana. Bunga ham yuklanadi akalar mana. Ketdi hozir 3 tonna hozir yuklab perevalda yuradimi deganlar uchun maxsus video bo'lyapti. Hozir biz mana perevalda turibmiz akalar, shunga ham yaxshi ahamiyat berasizlar. Qor yaxshigina yog'yapti. To'ldi mana. Bo'ldi mi? Bo'ldi. Da, kengisi yuring. Akalar, dami yo'q aka, qaranglar, dami yo'q bo'lsa ham mana tortib olyapti. Al modimiz mana shunaqa holatda bo'ladi. Dami qaranglar. Vabshe dami yo'q ana. Mana qaranglar. Sketchini qaranglar. Kamazni yugini olyapti. Sizlarga bu maxsus bo'ladi. Mana ketdi. Mana mashina qilib qasim atarol tepaga mo podyomu. Yana notor tushmanglar. Mana urayman mana edi. A shunda ham chiqityapti lekin. Ketdi. Bunisi ketdi. Endi bunisi mana yuklayapti. Ketdi endi bunisini ko'rsatamiz sizlarga. Yuklanyapti. Anchadan beri bunaqa katta video qilmagan edik. Maza bo'lyapti. Yapti ochig'i. Mana. Mana ketdi. Hurmatli sotuvchilar, e'tibor beramiz Alp Motors jamoasi bilan shunday ob-havoda O'zbekistonda birinchi qorda sizlar uchun kontent olgan kelganmiz. Ya'ni tog'li hudud perevaldamiz. Hozir bular o'ziga yarasha maksimal yuklaganmiz 3 tonna 200 3,5 tonna. Yurib ketaladimi yo'qmi? Tekshiryapmiz. Alondan qaranglar uzilishini. Motor kattaligini hisobiga aka yurib ketyapti mana. Ha, ketdi, ketdi. Akalar mana. Real sizlar ko'tarayotgan joyini oldindan uramiz mana. Ey, qadir bo'lsa shunaqa bo'lsinlik, ana mana shunaqa bo'ladi akalar. Bunaqasi bo'lmagan lekin. Mana. 3,5 tonna yük bilan ketyapti. Mana hozir kimni oldingisi? Mana yerda turibdi. Akalar lekin qadir boru. Ashe bomba. Kichkina qaranglar. Tiriq etmay ketyapti-da. Bosh endi o'rtacha podyomlik uchun kecha chiqib oldi. Hey! Metga to'kaylik metga. Metga to'kaylik. Maza qilyapman gapni ochiq. Bunaqa. Samasi oldi endi to'kamiz endi. To'kadim yo'qmi deganlar uchun. Maxsus. Orqasini ochish kerakmi yo'q to'ksa bo'ldi to'kilaveradimi? O'zi ko'taraveradi o'zi. To'kori. Ona kengisini ochiq chiqyapti mana qizil ham chiqyapti. Mana hozir 3 tonnali ham chiqyapti. Bu rulli bo'ladi qizili faqat. Qizili rulli bo'ladi. Ham kabinkaligi. Bu yangilik, kabina rulli pechkalari bor ichida. Hozirgi mana qishda ob-havoni ko'ryapsiz. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. 40 gradusgacha istari bu. Ham rulli mazax ketyaptilar. Kechishdi qarang. Samosval ishlatamiz hozir. Ha. Ob-havo bor aka. Qo'lini muzlab qoldi akalar, ham qaranglar, qo'lni qaranglar. Qo'l. Ha. Qo'l so'qat. Qo'lim so'qatdi. Akalar nimada o'ylaysizlar bunaqa qorlarda gapni ochiqib pitti chiqarlar qaydi oldiramizdan qor o'tib ketdi. Nammanday qor yog'yapti. Qo'llarimiz izlab qoldi, qo'l ishlamayapti. Ketdi mana, mana. Hey. To'kadimi deganlar uchun mana 3,5 tonna. Mana suvlar tushiryapti, voy voy.
gap olishi mumkin emas. Voy, oyog'im tayyan balchiq ekan, yomon bo'ldi, yangi kuz nimalar. Xullas akalar, dahshat. Yila. Uu! Ana, gurzavoy, gurzavoy. Mana deysa va qoyil qoldim lekin. Endi bunisi ham to'kadimi? Bunisini ham ko'rsatamizmi yo bu to'kimaydi xonami bu? Ha? Bu samosval bo'lsa, faqat akalar qaranglar, dami oz bo'lsa ham shu joygacha chiqyapti. Mana bu yoq pastlig, narmani pastlig. Endi videoda qanaqa ko'rinyapti bilmadim. Bu taraf narmani balandlig. O'zi hali katta kamazdan ham zo'rg'a yuryapti u. Endi sizlarga biz katta turganimizni bitta ko'rsatib qo'ymasam bo'lmaydi. Mana sizlarga qatdan turib syomka qilayotganimizni ko'rsatib o'tmasam bo'lmaydi. Ko'rinadimi degan savol berishingiz. Ana. Mana. Fuqarolarni qaranglar, juda ham zo'r g'alat talab yurishdi. Mana biz mana shunaqa balandlikdamiz. Qaranglar, qanaqa podyom va bu taraf qanaqa pastlik. Endi to'g'ri, telefonda boshqacha ko'rinishi mumkin, lekin sizlarga realni holatini ko'rsatib o'tdi. Akalar nima deyapti? Bor fikrlaringizni, bor izohlaringizni kommentariyada yozib qoldinglar. Sizlarga yana boricha ko'rsatdik. Qazilayotgan podyomda turganimiz yo'q. Ha, shu joygacha ko'rganlar. Sizlar uchun shunaqa sovuqlarda harakat qilib shu video olayotganimiz uchun bittadan like bosib qo'yinglar, kommentariy yozib qo'yinglar. Qo'llar ishlamayapti mana qaylar. Qizarib ketgan to'g'risi. Qizarib ketgandan tushunib yutqmayapman nimani nijayotganimni, qo'l bilmayapti. Endi bu to'g'ri, sizlar yolg'on bo'lishi mumkin, lekin o'zim uchun rost, ana realni sizlarga holatini ko'rsatib o'tyapmiz. Akalar, ko'taradimi, to'kadimi, ya'ni toqqa chiqadimi degan dangani ko'rsatdik. Nima deysiz aka, shep, nima deysiz? O'zimdan mazza qildim. O'zimdan mazza qildim-ding? Kontent olib bilan kayf qilmoq. Xullas akalar, shu joygacha ko'rganlarga rahmat. Yoqamiz albatta like bosib, poddeshka qilib qo'yasizlar.